Bu retseptni siz hali hech qayerda ko'rmagansiz. Bugun sizlar bilan quymoqli shaurma tayyorlaymiz. Ishimizni qizib turgan yog'da yupqa to'g'ralgan go'shtimizni qovurishdan boshlaymiz. Tuz, murch, чеснок solib yaxshilab aralashtirib, yana ham yumshoq pishishi uchun soya sousidan solib qovurishda davom etamiz. 10 daqiqa qovurib, past olovda 10 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Bu orada salati uchun iceberg karamı yoki салатный лист, qizil bulg'or qalampiri, pomidor va bodringni videoda ko'rsatilgandek shaklda to'g'rab olamiz. Tuzini sozlab, xohishga ko'ra zaytun yog'i qo'shib, aralashtirmasdan chetga olib qo'yamiz. Quymoq uchun alohida idishda tuxum, sut, tuz va shakarni aralashtirib, erigan sariyog' unni solib aralashtiramizda massamizni tayyorlab olamiz. Quymoq xamiri блинчик nikidan sal quyuqroq bo'ladi. Qizib turgan tovaga sariyog' solib, quymog'imizni quyib, o'rtacha olovda 15-20 daqiqa pishirib olamiz. Teskari tomonni o'girib, yumshoq pishgan go'shtimiz, salat, ta'bga ko'ra mayonez solib, pergament qog'ozda rulet qilib o'raymiz. Yoniga sous mayonezlar qo'shib yesa bormi? Bu shaurmaga 4 ta odam bemalol to'yadi. Hadeb lavashdan tayyorlamasdan, siz ham quymoqdan tayyorlab, albatta yeb ko'ring, azizlarim.